assalomu alaykum azizlar. Esinglarda bo'lsa, qishloq degan ashulamizga challenge e'lon qilgan edik. Challenge g'olibiga pul mukofoti ham va'da qilingan. Lekin afsuski, g'olib aniqlanmadi, g'olib chiqqani yo'q. Balki shartlarimiz noto'g'ri tushunilgan bo'lishi mumkin. Xullas, biz talabimizga javob beradigan g'olib topilmadi. Shuning uchun g'olibga atalgan mablag'ni biz boshqacha taqsimladik. Qisqasini olganda muhtojlarga tarqatishga qaror qildik. Chiqmangiz buncha nahorga. Mehr qo'ymang ko'klam bahorga. Xazonlarim to'kkan anhorga. Bu dunyoda kuzlar omonat. Oshiqmangiz buncha nahorga. Mehr qo'ymang ko'klam bahorga. Xazonlarim to'kkan anhorga. Bu dunyoda kuzlar omonat. Mehr bilan termilib turgan sirga to'lgan sehrga to'lgan kiprigida joningiz turgan bir juft qaro ko'zlar omon. Inson uchun inson omonat. Saxovat, muruvvat qiling toki imkon omonat. Faqat nafsning g'amini yemang. Harni topsa bo'ladi qarang. Ertaga ham ko'raman demang. Kundan issiq yuzlar omonat. Vaqt topasiz qilsangiz sabr. Boringizga qilingiz shukr. Duodagi qullar omonat. Omonat, omonat. Inson uchun inson omonat. Saxovat, muruvvat qiling toki imkon omonat. Saxovatda sulton o'zbegim, oftobdan sof imon o'zbegim. Saxovatda sulton o'zbegim, oftobdan sof imon o'zbegim. Taxtingdadir Xudo berganim shunday zamon davron g'animat. Taxtingdadir Xudo berganim shunday zamon davron g'animat. Taxtingdadir Xudo berganim shunday go'zal shunday zamon davron g'animat. Shunday zamon davron g'animat.
için insan ama.